Do'stlar, sizlar uchun Quva tuman, Toshkent ko'chada zo'r joy topib qo'ydik. Buna joy kamdan kam sotiladi. Угловой da joylashgan. Xullas, bu tomon Toshkent ko'chasining to'g'ri ko'chasi. 20 ga 40 joy. Xullas, pishgan g'ishtda bo'lgan ikki etajga moslab proyektlari ham bor, tayyor. Olaman deganga ko'rsatiladi. Xullas, ikkita farzandi borlar bo'lib olsa ham bo'ladi. Bu tomon ham ko'cha ko'rsating. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q. Xudo xolasa, bu yerda ariqlarda suvlarni bitta ko'rsating, oqib yotibdi. Xullas, zo'r joy. Olgan odam mazza qiladi. Ichkarilarni ham bir qator ko'ramiz. Ketdik. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, ichkaridagi holat. Bu tomonimizda mana 6 xona, yarmi ko'tarilgan pishgan g'isht. Xohlasalar buni buzib tashlab turib, o'zlaringga moslab proyektlaringda yana ishlayveradi o'zlaringga pishgan g'isht. Xullas, bunaqa joy kamdan kam chiqadi, zo'r joy olib qo'yinglar. Bag'a центр ga ham yaqin. Ushbu joyda narxini 45 ming so'rayapti. O'zimizga telefon qilaverasizlar. Ozgina kelishtirib olib beramiz. Sog' bo'linglar, layklarni bosib, Toshkent ko'chadan joy so'ragan akalarimizga jo'natib qo'yamiz.